Proszę, Banditos Minecraft. Va bugungi videoda biz sizlar bilan o'lim o'yinlari 3-qism. Ya boy, 4-qism, ya'ni final ukam bilan bo'ladi. Va bunda ukam menga qarshi parkur qiladi, men ukamga qarshi. Va u uchun bizlarning kanalda 80 ta obunachi bo'lishi kerak. Qani, go! Yeah boy! Va endi bu yerda ancha yaxshilangan, nima desam bo'ladi. Parkurlarni biroz yaxshiladim va o'zgartirishlar kiritdim. Anu xona, lekin eng qo'rqinchlisi. Qanday? Qo'yo, qo'yo. Qishqayapmanmi nima? Mana. Sekin bunday qilib, bunday qilib, bunday va bunday va bunday va bunday. Hello, motherfucker deydi. Xullas bitta ozuqam shunda bu. Qanaqa xona? Shunda men bu yerga qo'ygan 20 ta zombiyim yo'qib ketdimi? Shunchaki? Ha, mayli. Ikkita shartdan уже o'tdik, уже o'tdik. Lekin bu yerga qilib ketish oson mana shu yerda. Va qani. Ko'ya deydi. O, yaqinda o'tib bo'lmi? Allaqachon. Bittada o'tib ketsam. Aytdim-a, bittada o'tamayman deb. Uf. Qishqaryapmanmi nima? Lekin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Chunki biz 80 ta bo'lishimiz kerak. Va keyingi yangi yilgacha maqsad 100 ta. O! Qishiq ayolmanmi? Nima? Nima qilolmayman? Voy, obunachilar, men hozir sizlarga reklama, ya'ni do'stim Farg'ona Firdaus Minecraftga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yaqinda video YouTube'dan ketdi va yozgacha kanalda 100 ta obunachi yig'ib bersa, yig'ilsa, no YouTube'ga qaytarkan. Shuning uchun obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Biz ham 100 ta bo'lishimiz kerak yangilikgacha. Yangilikgacha. Yangi yilgacha. Yangilikgacha. Yangilik, yangi yilga. Xullas, bunda har xil videolar chiqadi. Sit yordamida qishloq topamiz. To'rtta masalan, mana bu qishloq. Mana bu yerda esa 8 daqiqalik videosi ekan. Mayli, martda chiqqan ekan. Anchadan beri video qo'ymagan. Shuning uchun u 4tadan beri video qo'ymagan va u YouTube'dan ketmoqchi, chunki shuncha video qo'ygani bilan 40 taga hali ham yaqinlasha olmadi va yozgacha, mayli, yangi yilgacha uni kanaliga 50 ta obuna chiqib bersanglar, xursand bo'lardi va YouTube'ga qaytadi. Obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Va Minecraft Faridun Firdaus kanali nomli o'zida maxsus kanal ham bor. Bu ukasining kanali. Unga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Dekabr. Bu yerda 11 oy va 1 yildan beri video chiqmagan. Bu kanalni tashlab ketganga ancha bo'lgan, ammo yaxshigina obunachi yig'ilsa, bu yerda ham qaytadi va bu yerda shorts ham bor. Obuna bo'lib, like bosib, Davlatbek o'zib qo'yinglar. Qani? Va mana biz ham videoga qaytdik. Yana. Qasiga patogman ko'rdinglarmi? Men hozir bittada qilmay o'tib beraman. Huy. Eshiga nima qildi? Endi tug'ma pakiston degan nima? Ha, mayli, qaranglar, endi bitta ham qilmayman. Yo'q. Ani bera oladimi? Yo'q. Tavakkal qilmoq qilaman. Aka 10 yoshli, 2015-yil 3-iyulda tug'ilganlar. Jintak 2018 jim o'tdi. 2018'da küçük, 2015'te qo'y, kuchukli qo'ychi yeydi. Yaqin keling, yeb qo'yay. Uka, jim o'tdi hozir. Kaltak yeysan, kaltak. Bundan keyin hozir biz uzoq vaqt video chiqmagani uchun kanalda nima bo'ladi, aktiv to'xtab qolmadi, yaxshi. 4 ta obunachi keldi va shu 4 ta obunachidan 63 ta bo'ldik. Uzr, ozroq texnik nosozlik bo'lib qoldi va endi bittagina boraylik, boraylik. Bittagina borsak bo'ldi уже. Tishlagan. Ha? Uy, uy, uy. Voy. Yo'q. Ha. 5 412 ming. Qani, qaranglar, endi yiqilmay bittalikda boraman degandim. Uf. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza yangi yilgacha prям 100 ta bo'lish kerak. Ungacha 27 ta qoldi. Va bu yoqdan shunchaki o'tamiz, lavaga tegib ketmay yana o'lasan bola video. Qani? Uy. Qani? Yo'q, tushib ketdim yana. Obunachilar вообще yo'q. 7-daqiqa. 10 daqiqa ichida borishim kerak edi man. Boshida aytish esimdan chiqib ketdi. 10 daqiqa ichida borishim kerak. Va agar 10 daqiqa ichida bora olsam, keyingi video, qaranglar, keyingi video ne ovoz beringlar. Hatto ukam bilan hatto qalaymi yoki ukamni qamoqxona qilib, ukamni qamab qo'yaymi o'sha yerda va u chiqish kerak bo'ladi. Unaqa qamoqxonachi emas. Yoki nima desam bo'ladi, qurilishlar jangi. Unda ham nimaga olmaysan? Demak, hatto deganlar like bosib qo'ysin. Qurilishlar jangi deganlar obuna bo'lsin. Va hozir obunachilar so'nggi martalarni ko'ramiz. 10 daqiqaning ichida qani o'ta olamizmi? Nima qil shunaqa? Вообще. Agar hozir bittada o'taman deganlar like bossin. O'tolmaydi deganlar like bosmasin mayli. Like emas, obuna bo'lsin. Demak, like bosmaydi. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. O'shani boshidan o'tolsam bittada like bosinglar. Agar o'tolmasam like bosmanglar. Uchinchisi oxirgi mayli. Va endi uy qanday? Voy. 8 daqiqa, 9 allaqachon. Voy, o'tib ketdimman. 40dan. Uy yonidan. Ye. Ko'chaga burilish kerak edi, bitta ko'chaga. Voy, tezroq borishim kerak. Va 20 sekund. Mana shuni oxirgi kelgandan keyin yoqaman. Va mana nisbatan qimirlash bor anchagina obunachilar va qolgan joy уже kamginacha qoldi va betin ko'p. Va mana biz qayerga keldik? Oh no. Narsa. Keldim. O'lay dedim o'zim borib. Qani? Mayli, 10 daqiqa bo'ldi, obunachilar. Va endi mayli, hormon bo'lib qolmasin deb o'tiramiz va demak, mana bundoq qilib soatlab vaqt ketadimi shunda botdan o'tish uchun. Qani, qani, go, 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 go! Man shuncha odamlar mehnat qilib olgan sovg'am qani, nima ekan, nima? Yashasin, yashasin, ya boy, nima, hech nima yo'q, hech nima yo'q, ne bo'lmaydigan narsa.